Projection Cleanup derslerimiz devam ediyordu. Demek bizde video var. Videomuzun nüyük dasturga alıp giremiz. Yerine basıp read node arkali bizim şu videomuzun dasturga alıp giremiz. Ve viewer node'unu ulab videonu kurup alamız. Videomuz 0. frame'den 232. frame geçiyor. 232 frame var. Demek hazır bana bir joyga kiraman da full frame processing'ni yoqib qo'yaman. Shunda men kattalashtirsam ham videomizni mana bu keyishlari uchib ketmaydi. Va shunday qilib ko'rib olamiz. Demek bizde hareketleniyorken adamlar ve maşina var. Şu yerden hazır cleanup kılışını başlayalımız. Demek biz cleanup'ını kendine kılalımız. Kaysız joylarını mesela yokat koyuşumuz gerek. Mesela biz gemel bu maşinanı alıp taşlaş gerek bulsa. Bunu kendine amalga aşıramız. Aldığın derslerden ötüp bergemen doğru üylerinin devarlardaki aynalarını alıp taşlaşıdı. Bu dersimizde ondan sal qiyinroq bo'ladi çünkü bir yerde devorga o'xshab to'g'ri joylashmagan. Çünkü bir yer tog'li hudud, pastda esa dengizni, suvlari, mana bu yo'llar ham qiyshiq joylashgan. Shuning uchun hamma joyda qiyshiq joylashgan narsalarni ko'rishimiz mumkin. Bunday vaziyatlarda cleanup boshqacha qilinadi va buni umumiy yo'nalishlar bir xil. Yani kamera track olamiz. Kerakli joylarini mesela trackda xalaq beradigan joylarini rotoskoping qilib kesib olib, track nodiga mesela şu roto nodini mask qilib ulab qo'yib, keyin track olamiz va tracklardan shu keraksiz nuqtalarini o'chirib tashlaymiz. Shunday qilib clean up qilamiz. Clean up qilish uchun bizga mana bu tog'lar va yerdagi qismlarni projection kısmı kerak bo'ladi. Yani projection'ni biz oldingi derslarda proyeksiya qilishni o'rganganimizda oddiy kartlar bilan to'g'ri to'rtburchak ostidagi kartlarni qo'yib projection proyeksiyalar qilganmiz. Bu yerda esa o'sha kartlarni deformatsiya qilib chiqamiz. Ya'ni deformation kartlarni xuddiki tog'ning modeliga o'xshab bunday yoyma shaklda proyeksiya qilib chiqamiz. Demak, ishni boshlaymiz. Ishni avvalan bor S tugmasini bosib, o'sha nüyük dasturini videoni piksellarga to'g'rab olamiz. Demak, HD 1920x1080, FPS 25 qilib olaman, chunki bu video menga 25 kadr sekundda kelgan edi. Demak, 25 frame bu 1 sekundda 25 ta rasm degani. Endi bizga kerak bo'ladi track. Kamera track nodini olib chiqaman. Ya'ni biz 3D track olamiz. Har doim kamera track deb yozganimizda mana bu yerda 3D yozuvi bo'ladi. Chunki bu 3D tracking. Demak, kamera track nodini ulab olaman. Va bu yerdan kamera track bo'limidan sozlamalar bo'limini to'g'rilab chiqamiz. Oldingi darslarda buni o'tib berganman. Masalan, lens distortion biz unknown lens qilib olamiz çünkü bu o'sha aytganimdek dron yordamida suratga olingan video ve bu har iki tomonlari siqilib qolgan bo'lish ehtimolligi katta çünkü bunun obyektivi lensi kichikroq. Ya'ni eng kamida 24 lensda olingan. Shu sababdan ikkita yon tomonlarini sal siqib qo'yib, o'rtani sal kengaytirib qo'yishi mumkin. Shuning uchun biz lens distort qilib olamiz. Demak, undistort inputni bosamiz. Demak, bizga undistort qilib beradi bu. Hozircha undistortni ko'rmayapti, chunki biz hali track qilib olmadik. Va focal lengthni novinga qo'yib olamiz. Ya'ni bizlar
lensimizni bilamiz degan bo'lim bor. O'shanga qo'yib olamiz-da. Bizning lens obyektivimiz lensi bu 24 mm'da olingan. Kameramiz nomi aniq emas. Shuning uchun bu joyga tegmaymiz. Endi demak, settings bo'limiga o'tamiz va preview features bosib turib, biz qaysi tomondan treklar olinishini ko'rib olamiz. Nuqtalarni mana ko'rsatib qo'ydi bizga. Bu nuqtalar kamlik qiladi va biz buni ko'tarib qo'yamiz 400 ga va nuqtalar sonini shu orqali oshiramiz. Number of feature'ni bosib uni ko'tarib qo'yadigan bo'lsak, bizda nuqtalar soni oshadi. Lekin nuqtalarimiz ko'rinib turibdiki, suvlarda ham bor, odamlarga ham o'rnashib qolgan va moshinaga ham o'rnashib qolgan. Shuning uchun bu yerda olmasligi kerak, suvdan ham, moshinadan ham, odamlardan ham, chunki mana bu suvlar harakatda bo'lib turganligi sababli bulardan biz agar trek oladigan bo'lsak, kameramiz joydan adashib ketib qolishi mumkin. Chunki harakatdagi animatsiyadagi mana bu nuqtalarimiz ham harakatlanib ketib qoladi va shu orqali kameramizning yo'nalishini buzib qo'yishi mumkin. Shuning uchun biz bu yerni roto qilib kesib olamiz. Animatsiya joylarini kesib olishimiz uchun bizga roto nod kerak bo'ladi. O harfini bosib roto nodni olib chiqaman va bu yerdan mana bu joydan bezirga o'tib turib animatsiya bo'lib turgan joylarni kesib olamiz. Suvli joyini kesib olaman. Mana bu 68-inchi frame'da kesib olgan ekanman. 0-inchi frame'ga qo'yaman-da. To'g'irlab chiqamiz. Chunki suv mana bu nimadan o'tib ketmasligi kerak. Chizig'imizdan o'tib ketmasligi kerak bo'ladi. Tekshirib olamiz. Demak, oxirgi frame'ga kelaman-da. Oxirgi frame'ga ham maskalarimizni to'g'irlab olamiz. Demak, o'rta frame'larni ham ko'ramiz. Suvimiz maskadan o'tib ketmasligi kerak va juda ham orasi ochiq qolmasligi kerak, chunki ma'lumotlar qanchalik ko'p bo'lsa, shunchalik yaxshi bizga. Endi mana bu mashinani kesib olamiz. Buning uchun men yana bitta bezir yaratib olamanda mashinani belgilab olaman. Hamma nuqtalarni belgilab oxirgi frame'ga kelganda o'sha to'g'irlab qo'yamiz mashinani, o'sha masking qismini va o'rtadagi frame'larda ham maskamizni to'g'rilab chiqamiz. Ya'ni mashinamiz o'sha biz proto qilib turgan maskadan chiqib ketmasligi kerak. Demak, ko'rib olamiz. Mana bu yerda sal chiqmoqchi bo'ldi. Men ham to'g'rilab olaman. Yaxshi. Endi oxirgi frame'dan hozir berdiman. Kamera trekka o'tamanda preview features dan men nuqtalarni o'chirib turaman, chunki qotib qolishni boshlaydi kompyuterimiz. Shuning uchun o'chirib qo'yaman. Previous features'daki nuqtalarimizni. Endi odamlar bu yerda ikkiga bo'linib ketyapti. Hozir 0-inchi frame'da birga jamlanib turishgan joydan bular ikkiga ajralib, bittasi orqaga, bittasi oldinga harakatlanib ketyapti. Shuning uchun men oxirgi frame'dan bularni kesib olishni boshlayman. Ajralgan joydan boshla. Demak, roto nodini tanlaymanda. Yangi bezir bilan bezir 3 bu yerda paydo bo'ldi. Hop, kesib olishni boshlayman. Va 0-inchi frame'ga kelganda ham hamma nuqtalarni tanlab turib, men shu odamlarni joyini belgilab qo'yaman. Demak, o'rtadagi frame'larda ham odamlarni
belgilab qo'yishimiz kerak. Menimcha yaxshi. Endi yana oxirgi framega qo'yaman-da, ikkinchi bo'lak odamlarni ham kesib olishni boshlayman. Va hamma nuqtalarni belgilab olaman. Ctrl A ni bosib belgilab oldim va birinchi framega kelganda ham o'sha odamlarni maska ichiga qo'yib qo'yamiz. Demak, mana bu ikkita odam ajralib chiqyapti. Rotolarımız birbirinin içine kirib ketsa, bunun hiç qanday zararlı tomoni yok. Menimcha yaxshi. Endi biz rotomuzni kamera tracker mask o'qiga ulab olamiz. Va kamera tracker nodini kamera tracker bo'limiga o'tib, demak, mask bo'limidan Mask alfani tanlab qo'yamiz. Shunda bizda agar settings bo'limiga o'tib preview features bossak, nuqtalarimiz bu joydan qochishni boshlaydi. Va boshqa joylarga o'tib qoladi. Suvda ham, mashinada ham, odamlarda ham nuqtalarimiz yo'q. Endi camera track bo'limiga o'taman-da, track tugmasini bosaman. Bir marta oldinga track olinadi, keyin orqaga. Mana bu yerda nuqtalarimiz yonib o'chyapti. Bular o'sha nuqtalarini yo'qotib qo'yishdan bo'ladi. Ba'zi nuqtalar esa umuman yonib o'chmaydi. Bu yonib o'chmagan nuqtalarni joyi, demak, tracki juda ham yaxshi ushlangan bo'ladi. Va unda error, ya'ni xatolari juda kam bo'ladi. Endi hali bu tab tugmasini bosib viewer bo'limidan 3D oynasini ko'rib oladigan bo'lsak, bizda hali 3D shakldagi tracking paydo bo'lgani yo'q. Shuning uchun biz solve qilib olamiz. Solve qilib olganda shu nuqtalar yaqinda kameraga yaqinroq turgan nuqtalar va uzoqda turgan nuqtalarni joylarini aniqlashtirib olib, bizga 3D ko'rinishdagi oynani hosil qilib beradi. Demak, solve ni bosamiz. Va bizda tabni bosadigan bo'lsak, mana nuqtalarimiz tayyor bo'ldi. 3D ko'rinishdagi. Demak, kameramizga yaqin turgan nuqtalar va uzoqroq turgan nuqtalar. Xo'p, endi nuqtalarimizning o'sha mana sariq bo'lgan, ya'ni solve bo'lmagan nuqtalar bor, ba'zi joylarda qizil nuqtalar bo'lishi kerak. O'sha track yaxshi olmagan nuqtalari va solve bo'lmagan nuqtalarni biz o'chirib tashlaymiz. Hozirchalik error 0.8 turibdi. Bu yaxshi natija. Lekin buni yanada yaxshiroq qilishimiz mumkin. O'tgan darslarda bu narsani o'tib berganman. Demak, biz AutoTrax bo'limiga o'tib turib, delete reject deb qizil nuqtalarni o'chirib tashlaymiz va delete unsolved deb bosib turib, sariq nuqtalarni ham o'chirib tashlaymiz. Max error'ı sal tushiraman. Tushirgan sari bizda yana qizil nuqtalar
paydo bo'lib boshlaydi. Va o'sha qizil nuqtalar paydo bo'lganda ham o'chirib tashlaymiz. Va bizda error 0.6 ga tushdi. Bu juda yaxshi natija. Endi solve ni update qilib olamiz. Ya'ni bir marta solve qilib olganimizdan keyin yana qizil va sariq nuqtalarni o'chirib tashladik. Undan keyin yana sahnamiz yaxshiroq bo'lish uchun update solve ni bosib turib, demak, globalni, ya'ni 0 dan 232 frame gacha bo'lgan timeline ni update qilib oladi. Bosamiz va yana update bo'lganidan keyin ham demak, auto tracks bo'limiga kirib, delete rejected, delete unsolved bosib turib, mana yana 0.6 dan ham pastga tushdi, 0.59 bo'ldi. Bu ham yaxshi natija. Endi kamera tracker nodimizni kamera tracker bo'limiga o'tamizda, export bo'limidan scene plus'ni tanlaymiz. Ya'ni sahna yaratib berishni biz tanlaymiz va create'ni bosib sahnani yaratib olamiz. Create'ni bosganimizdan keyin bizga ko'plab nodlar tashlab beradi. Ya'ni camera track point cloud bor, kamera bor. Demak, sahna nodimiz bor, scanline render nodimiz va lens distortion nodimiz bor. Demak, biz scanline renderga o'tadigan bo'lsak, birini bosib, mana nuqtalar paydo bo'ldi. Oq nuqtalar bu camera track nodini nuqtalari D ni bosib, buni o'chirib qo'yishimiz ham mumkin. Demak, hozir o'chirib turaman. Lens distortni D ni bosib o'chirib qo'yib, farqini sezishimiz mumkin. Distortion nima uchun kerakligini bilib olamiz. Shu yerda mana undistort input degan joyga biz belgi qo'ygan edik va create qilganimizdan keyin bizga lens distortion nodi paydo bo'lib, bu yerda undistort degan yozuv chiqadi, ya'ni bizda undistort qilindi. Burchaklari siqilgan edi, o'shani ochib berdi. Buni bilishimiz uchun buni D ni bosib nodimizni o'chirib qo'ysak, mana siqilgan joyi va endi o'z holiga qaytgan joy. Lekin bitta narsani bilishimiz kerak. Hozir bu yerda undistort qilib ochib oldik. Mana bu obyektivimizni burchaklarini biz oxirida ishimizni qilib bo'lganimizdan keyin right nodi bilan render qilishdan oldin baribir yana buni o'z holiga qaytarib qo'yishimiz kerak. Ya'ni burchaklari siqilgan holiga. Shunda bizga yana bitta lens distortion nodi kerak bo'ladi va uni undistort emas. Mana bu undistort bo'limiga kirib, mod degan joyga outputga redistortni bosib, biz render qilishimiz kerak bo'ladi. Hozircha bu ishni qilmaymiz, chunki hali ishimiz tugagani yo'q. Demak, endi bizga kerak bo'ladi. Stop tugmasini bosib, 3D ko'rinishni ko'rib olaman, kameramiz turibdi. Faqat kameramiz mana bu yerimizning mana bu o'rtasida joylashgan, ya'ni yerning ichiga ham kirib ketgan, tepasiga ham kirib ketgan. Buning sababi bu yerda trek olingan joyda qaysi joy yerligini hali bizni nuqtasturimiz bilmaydi. Shuning uchun biz buni bildirib qo'yishimiz kerak. Buni oldingi darsda ham o'tib berganman. Ya'ni trek kamera trek bo'limiga 2 ni bosib o'tib olaman, nuqtalarini ko'rib olishimiz mumkin bu yerdan. Va shu yerdan bitta yerning nuqtasini tanlab, o'sha yer deb belgilab qo'yamiz. Demak, nuqtani ham bir, maksimum errorni 1 dan kichkina bo'lgan joyni tanlashimiz kerak. Xo'p, bular mana 1.13, 1.17, 0.9 ekan. Bu yaxshiroq nuqta. Ko'ramiz, undan ham yaxshi nuqta bormikin. Demak, o'rtaroqdan qidiraman. Mana bu nuqtamiz 0.5 ekan. Juda ham yaxshi. Demak, shu nuqtani yer deb belgilab olsak bo'ladi. Yer deb belgilab olishimiz uchun nuqtani tanlab turib, o'ng tugmani bosamiz sichqonchamizdan va ground plane degan joyga tushib, set origin bosib qo'yamiz va bizda yerimiz aniqlanadi va hozir tabni bosib ko'radigan bo'lsak, bizda kameramiz yuqorida joylashgan bo'lishi kerak. Hozir kamera ko'rinmayapti, chunki kamera nodini 2 marta bosib, sozlamalar bo'limidan ochib olishimiz kerak. Hozir kameramiz tepada joylashgan, past qismi sal tushib qolganga o'xshab ko'rinyapti, lekin bu o'zi tepada joylashgan. Buni yanada yaxshiroq ko'rinishimiz uchun kamera
nodining sozlamalar bo'limidan uniform scale ni sal kichikroq qilamiz. Buni kameramiz hech qanaqa daxli yo'q. Va mana ko'rib olishimiz mumkinki, kameramiz yerdan tepada joylashgan. Demak, uniform scale ni joyiga qaytarib qo'yaman. Demak, davom etamiz. Endi 2D oynani ochib olaman. Va bu yerdan biz kamera tracker nodumuzni tanlab turib, sahna bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan biz gridimizni yerga to'g'rilab olishimiz kerak. Ya'ni kameramiz qaysi tomonga qarab turganligini biz avvalambor bilishimiz kerak. Kameramiz bu yerda masalan qishagan holda olyapti. O'sha joylarni biz yerimizni qaysi tomonga yer qarab turganligini kameraga bildirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Va buning uchun biz gridni ochib olishimiz kerak. Xo'p, gridni ochib olish uchun mana tepada viewer bo'limida mana chiziqcha turibdi, buni stekka o'tkazib qo'yamiz va bu yerdan overni tanlaymiz. Bu yerda hozir grid ko'rinishi kerak edi, grid ko'ringani yo'q, chunki biz tabni bosib mana bunday 3D ko'rinishga o'tib olishimiz kerak. Va undan tashqari mana default bo'limga kirib kamerani tanlashimiz kerak va kameramizni lock qilib olishimiz kerak, ya'ni qulflanib qoladi. Demak, endi birni bosib scanlanga o'tib olaman. Bizga hozir mana bu nuqtalar shart emas. Bu yerda mana hide qilib qo'yamiz nuqtalarimizni. Endi ko'rishimiz mumkinki, mana bu yerda yerimiz hozir gridga nisbatan qiyshiq joylashgan. Shuni hozir kameraga to'g'rilab ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Mana bu yo'l chizig'iga qarab turib biz yerimizni to'g'rilab olsak bo'ladi albatta. Buning uchun biz kamera track nodining sahna bo'limiga o'tib turib, rotation bo'limidan mana yerimizni burib to'g'rilashimiz mumkin. Y o'qi bo'yicha buryapman, minusga qarab buryapman mana. Demak, yo'limizga gridimizni chizig'ini iloji boricha to'g'riroq qilib olyapman. Endi nazarimda yo'limiz tepaga qarab harakatlanib ketgan, ya'ni yer bu yerda gridga nisbatan teparoqqa qarab chiqib ketgan, shuni ham to'g'rilab olishimiz kerak. Xo'p, bu hozir bizda mana x o'qi ekan, x ni mana -1 qilib qo'ysak ham bo'lar ekan, 2 qilib qo'ysak sal ko'payib ketar ekan. Demak, -1 qilib olaman. Menimcha shunisi yaxshiroq. Xo'p, tabni bosib 2D ko'rinishga o'tib oldim. Va endi biz projection qilishni ham boshlasak bo'ladi. Faqat darsimizni shu yerda hozir track olgan joyimizda to'xtataman va keyingi darsda proyeksiya qilishni boshlaymiz.